assalomu alaykum yana bir hafta poyoniga yetib boryapti u qanday voqea hodisalar bilan yodda qoladi dunyoqarashni o'zgartirish kerak bir qarashda oddiy inson ko'ngliga botmaydigan beozordek tuyulgan bu so'zlar aslida juda katta muammolar borligini bildiradi bu go'yoki mashinangiz moy almashtirgan bilan tuzalmaydi butkul motorni yangilash kerak degan diagnoz bilan barobar inson bexosdan xato qilsa qoqilib tushsa unga dunyo qarashingni o'zgartir demaysiz bu tanbeh insonning qon qoniga kan singib ketgan illatlarni millatni botqoqqa tortayotgan ma'naviy so'qirliklarni bartaraf etish uchun ishlatiladi gilamni yaxshisi mehmonxonada turadi uyida ikkita televizor bo'lsa kattakani mehmon ko'rishi uchun mehmonxonaga qo'yib qo'yadi divan kreslani mehmonxonaga qo'yib qo'yadi stol stulni mehmonxonaga qo'yadi bola yerda yotib olib orqasidan lampochka tushadi lampochka turibdi soyada ko'zini pirpiratib dars qiladi unaqa u hayot emas u bolalaringga ber bolalaringa bolalaring yerda yotmasin mehmon tagiga bitta qo'yni so'ymasdan o'sha qo'yinni sotdaginiki go'shtni sotdaginiki kalla choyqozini kalsiy bolalaringa sho'ra <laughs> qilib ber <laughs> pulini olgindaginiki bitta bolang bo'lsa bitta ikkita bolang bo'lsa ikkita anaqa beradi divan karavat beradi divan karavatni olib ketadi divan karavatda yotsin <laughs> divan karavt olib bersa ota bolang yotmainku deydi sen nima qilasan deydi a o'zi lekin neksiya minadi eshak minmaydi ota bobosi neksiya minmagan eshak mingan nega eshak minmaysan degan savol yo'q o'zgartirish kerak bu dunyoqarashni aslidaku hokim buva hammamizga ma'lum holatga izoh beribdi bu holatga shunchalik ko'nikkanmizki uni tabiiy deb qabul qilamiz shunday bo'lishi kerak deb o'ylaymiz vaholanki bu so'zlarning tagida ozmuncha fojia yotibdimi mehmonning joyini to'rdan belgilab farzandining dars tayyorlash uchun oddiygina stol stul, stul masalasini poygakdan ham pastroqda ko'rgan biz ota onalar o'g'il qizlarimizning uy vazifasini davomatiu intizomini nazorat qilamiz desak kim ishonadi maktablarimizga forma kiygan xodimlar osmondan tushayotgani yo'q saboqqa e'tiborsizligimizu mehmonga sertakallufligimiz oqibati bu shu hafta navoiydagi maktablardan birida o'quvchilarning sochi olingani shov shuv bo'lib ketdi aytilishicha turli sinflarda o'qiydigan o'g'il bolalar sport zaliga olib kirilgan va maxsus chaqirtirilgan sartarosh ularning sochini tarashlagan milliy gvardiya xodimlari esa bunday tarbiya usuliga qarshi bo'lishibdi navoiy viloyati milliy gvardiya boshqarmasi matbuot kotibi ramazon kubayevning so'zlariga ko'ra biriktirilgan xodimlarimiz davomat nazorati uchun maktabga borganida ushbu holatning ustidan chiqishgan bu albatta mumkin emas shu sababli maktab direktoriga jarayonni to'xtatishni hamda o'quvchilarni darsga qaytarishni aytishgan milliy gvardiyaning bunga qarshi bo'lgani yaxshi biroq yodingizda bo'lsa sharhimizning oldingi sonida maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi xodimi azamat kamolovning so'zlarini keltirgan edik o'shanda mutaxassis bundan buyon aynan davomat masalasida maktab hududiga milliy gvardiya xodimlarining kirishi mumkin emasligi bu vakolat faqat inspektor psixologlarda bo'lishini ta'kidlagan edi kim bilsin balki mana bu suratdagi xodimlar aynan inspektor psixologdir lekin nima bo'lgan taqdirda ham turishiga qaraganda sartaroshning ishiga qarshilik qilayotgani unchalik bilinmaydi vaziyatga bolalar ombudsmani munosabat bildirib mazkur harakatga yo'l qo'ygan mas'ullarga nisbatan tegishli chora ko'rilishi zarurligini hozirda bu kabi nomaqbul holatlarning boshqa ta'lim muassasalarida yuzaga kelmasligi bo'yicha choralar ko'rilayotganini qayd etgan bemalol ishonsak bo'ladiki bunday holat boshqa maktablarda takrorlanmaydi chunki voqea aks etgan video ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib bo'ldi maktab direktorlariga sartarosh partaroshingni yig'ishtir degan topshiriq ketgani aniq ammo ombudsman ta'biri bilan aytganda bu yerda boshqa noma'qulliklar ko'zga tashlanib qolyapti ya'ni dars paytida bolalarni o'qishdan qoldirib zalga to'plangani formalik odamlarning dars vaqtida maktabga kirib kelgani tushunyapsizmi uyda biz ota onalar bolalarning dars tayyorlashi uchun sharoit yaratmaymiz maktab esa soch va davomat bahona ularni darsdan qoldiradi yana ikki baho olsa odam bo'lmaysan deb haqoratlaymiz bunday yondashuv bilan ulardan ertaga marsni zabt etadigan olimlar chiqishiga umid bog'lasak bo'larmikan darvoqe mars mavzusiga yana qaytamiz afg'onistondan qiziq xabar kelib qoldi badaxshon viloyatidagi to'yda musiqa chalgan o'n ikki nafar yigit hibsga olinib sochi qirtishlab tashlanibdi ha endi hammasi oydinlashdi demak bu xalqaro tajriba ekanda biz esa navoiylik maktab direktorini bilib bilmay tanqid qilib o'tiribmiz sirasini aytganda sharhimizdan o'rin olgan keyingi mavzularni ham mana shu dunyoqarash nuqtai nazaridan tahlil qilish mumkin dunyoqarashimiz atrof muhitga umuman hayotga munosabatimizni belgilaydi ko'cha ko'yda nogiron insonni ko'rib qolsak qo'ldan kelgancha yordam berishga shoshilamiz lekin davlat miqyosidachi nogironligi bo'lgan shaxslarga munosabatimiz qanday ma'lum bir jismoniy kamchilik ularning ta'lim olish mehnat qilish huquqini inkor qilmaydi agar o'zimiz inkor qilmasak bu zalda o'tirgan vazirlardan qaysi biri nogironligi borlarni ishga olgan bir haqiqatni ochiq aytishimiz kerak maktablar professional ta'lim muassasalarida sharoit yo'qligi uchun 70 foiz ota onalar nogironligi bor farzandlarini yashash joyidan uzoq maxsus maktab internatiga joylashtirishga majbur aslida ota onasi do'stlari va mahalladan uzoqlashish har qanday bola uchun katta psixologik zarba desak bu ham to'g'ri bo'ladi shu bilan birga bizda nogironligi bo'lgan shaxslarning atigi uch foizi reabilitatsiya bilan qamrab olingan protez ishlab chiqarish to'qsoninchi yillar texnologiyasiga asoslangan ularni haqiqiy muhtojlarga yetkazib berish tizimi ham to'g'ri tashkil etilmagan endi nogironligi bo'lgan shaxslarni o'qitish ishga joylash va sportga jalb qilish bo'yicha milliy tizim bo'ladi nima uchun milliy butun xalqimiz bilan tikka turamiz nogironligi bo'lgan shaxslarga ishlash va kasb hunarga o'qitishda to'siqsiz muhit yaratish uchun ularning mehnatga layoqatini belgilash amaliyotidan voz kechiladi bunda nogironlikni kasallikka qarab emas kasali bo'lsa ham balki shaxsning mustaqil harakati uni niyati uni istagi uni harakatlariga qarab mustaqil harakati o'zini o'zi eplashi muloqot qobiliyati va ijtimoiy hayotdagi sharoitiga qarab yangi tizimga o'tiladi bu ijtimoiy himoya sohasidagi xizmatlar qamrovini kengaytirishga bag'ishlangan yig'ilishda aytilgan so'zlar qayd etilganidek rahbarlar muhtoj oilalarga pul yoki oziq ovqat ro'zg'or buyumlarini berish bilan cheklanib qolayapti. Bunda yordamni oddiy saxovatpesha odamlar ham ko'rsata oladi davlat idorasining bu yo'nalishdagi faoliyati munosabati boshqacharoq bo'lishi kerak ya'ni ular odamlarning hayotini yaxshilashi ish topishga ko'maklashishi zarur ammo aynan mana shunday eng kerakli masalalar ijtimoiy himoya tizimida oxirgi o'ringa tushib qolgan yig'ilishda belgilangan vazifalardan biri shuki ixtisoslashgan 160 ta ta'lim muassasasida g'amxo'rlik guruhlari tashkil etiladi ya'ni og'ir kasalligi bor bolalarga shu guruhlarda qarash orqali ularning ota onalariga ishlash uchun sharoit yaratib beriladi shuningdek ota onasi migratsiyada bo'lgan bolalarga yordam tizimini takomillashtirish zarurligi ko'rsatildi umid qilamizki davlatning va jamiyatning qanchalik insonparvarligini ko'rsatuvchi bu tashabbus va topshiriqlar real hayotda o'z ijrosini topadi umra ziyorati bilan bog'liq yuzaga kelgan noqulayliklar o'tayotgan haftada ham diqqat markazida bo'ldi transport prokuraturasi umra ziyoratini tashkil etish bilan shug'ullanuvchi qirqqa yaqin tur turoperator faoliyatini to'xtatib turish bo'yicha turizm qo'mitasiga xat yo'llagan avvalroq esa bosh prokuratura mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atgan edi xatda yozilishicha jinoyat ish hujjatlariga ko'ra panorama airways mchj hamda nomi keltirilgan tur operatorlar umra tadbirlari uchun 3931 nafar fuqaroning juda ko'p miqdordagi pullarini aldash va ishonchini suiiste'mol qilish yo'li bilan qo'lga kiritgan ularni Saudi Arabistondan o'zbekistonga qaytarishni va'da qilgan ammo qaytarmagan jinoyat ishi bo'yicha to'plangan dastlabki ma'lumotlarga ko'ra panorama airways bilan hamkorlik qilgan sayyohlik firmalarining litsenziyalarini to'xtatib turish so'ralmoqda xo'sh turizm qo'mitasi prokuraturaning xatiga asoslanib o'sha qirqqa yaqin tur turoperatorning faoliyatini to'xtatdimi rasmiy munosabatda aytilishicha hozirgi kunda transport prokuraturasi bilan birgalikda jinoyat ishiga aloqador bo'lgan turistik korxonalarning identifikatsiya raqamiga aniqlik kiritish ishlari olib borilmoqda holat yuzasidan aloqador bo'lgan turistik korxonalarning identifikatsiya raqamlarini aniqlash ishlari yakunlanganidan so'ng jinoyat ishi ochilgan korxonalarning faoliyati vaqtinchalik to'xtatib turilishini ma'lum qilamiz ya'ni bundan kelib chiqadiki turizm qo'mitasi ularning faoliyatini birdan to'xtatib qo'ymaydi vaziyatga oydinlik kiritadi va natijaga qarab qaror qabul qiladi yodingizda bo'lsa o'sha panorama airways bilan bog'liq mojaro haqidagi ilk xabarlar yanvar oyi oxirlarida tarqalgan edi mana bir oy bo'ldiki o'sha gap so'zlar hali tingani yo'q bu orada yarim hazil yarim chin ohangda omading kelib shunday joylarda ekansan astoydil ibodat qilib qolmaysanmi deydiganlar ham bo'ldi kim bilsin bu lekin, keksalar, bimarlar, ham to'g'ridir lekin o'sha insonlar orasida keksalar bemorlar parvarishga muhtojlar bo'lishi mumkin ehtimol kimningdir vatanda rejalagan jiddiy yumushlari bordir shunday vaziyatga tushmaguncha fikr bildirish qiyin hamma davlat rahbarlari ham oppozitsiyani to'g'ri qabul qila olmaydi rossiya muxolifati yetakchisi aleksey navalniyning vafoti bilan bog'liq voqealar uning tirikligidagi faoliyatidan ko'ra kuchliroq rezonans uyg'otmoqda <laughs> uning jasadi oila a'zolariga topshiriladimi yo'qmi bir necha kun davomidagi asosiy savol shu bo'lib turdi ushbu g'ayrioddiy holat yuzasidan alekseyning onasi putinga e video murojaat e'lon qildi sirli o'limdan besh kun o'tgandan keyin yozilgan mazkur murojaatda lyudmila navalnaya prezidentga qarata o'g'lining jasadini berishlarini uni insondek dafn etmoqchi ekanini aytgan Вчера же вечером они тайно отвезли меня в Морг, где показали Алексея. Следователи утверждают, что у них известна причина смерти, у них готовы все медицинские и юридические документы. По закону они должны мне сразу были отдать тело Алексея, но они не сделали это до сих пор. Вместо этого они шантажируют меня, ставят мне условия где, когда и как должен быть похоронен Алексей. Это незаконно. При мне им приходят приказы, то ли из Кремля, то ли из Центрального аппарата Следственного комитета. Они хотят, чтобы это было сделано тайно, без прощания. Они хотят привести меня на окраину кладбища, к свежей могиле и сказать, вот здесь лежит ваш сын. Я на это не согласна. Я записываю этот ролик, потому что они начали мне угрожать.

o'sha dafn marosimi qamoqxona yeah, yeah. nozillari ishtirokida va uncha ko'p bo'lmagan uh, insonlar ishtirokida faqat menimcha uh, aleksey navalniyning onasi ishtirok etadi bu dafn marosimida chunki uning masalan ommaviy ravishda ko'plab odamlar ishtirokida dafn etilishiga yo'l <laughs> bermasligini asosiy sababi aleksey navalniyning qiynoqqa solingan bo'lishi mumkinligi uning tanasida albatta qiynoq izlari bo'lganligi sababli menimcha qamoqxona ma'muriyati yoki <laughs> rossiya rasmiylari uning o'sha oshkora <laughs> dafn etilishiga izn bermayapti yoki <laughs> jasadi ko'rsatilmayapti boshqalarga endi uh, mana shunday uh, paytda uning rafiqasi yuliya uh, navalnaya oq uy tomonidan qabul qilindi u uh, mana shu mamlakatda bo'lib ya'ni erining uh, jasadini uh, turmush o'rtog'ining jasadini uh, masalan topshirishni talab qilib o'sha uh, rossiyada bo'lishi ki kerak edi lekin afsuski u ham uh, belarus muxolifati vakilasi uh, tixanovskaya singari yo'l tutdi tixanovskayning turmush o'rtog'i hibsga olingandan keyin u uh, ham masalan shu xorijga qochib ketdi va albatta uh, muxolifat safiga qo'shildi man bir narsani uh, hayron qolamanki ular beshinchi kolonna vakillari ya'ni agar haqiqatda ular shu rossiya muxolifati haqiqiy rossiya muxolifati bo'lishni istashgan edi mamlakat ichkarisida harakat qilish mumkin bugun ular xorijda yurib mana shu amerika qo'shma shtatlaridan g'arb davlatlaridan katta katta mablag'larni olib bugun siyosatda ot yuritishmoqchi yoki nom chiqarishmoqchi nevzorov telegram kanalining ma'lum qilishicha prezident putinning farmoni bilan jazoni ijro etish federal boshqarmasi xodimlariga navbatdagi unvonlar berilgan muallif fikriga ko'ra aynan shu insonlar navalniyni qatl etishga rahbarlik qilgan bu arada aleksey navalniyning rafiqasi turmush o'rtog'ining ishini davom ettirish niyatida ekanini bildirib yeah. rossiyadagi bo'lajak prezidentlik saylovlarini tan olmaslikka chaqirdi bunga javoban mamlakat targ'ibot mashinasi uning ustidan mag'za va ag'darishni boshladi qiziquvchilar bo'lsa rossiya telekanallarini kuzatayotgandir ba'zan shu qadar bachkanalikka borishadiki eslashni ham xohlamaysan odam biroq o'ta shafqatsizlik va qasoskorlik ruhidagi bayonotlar ham bor shulardan birini misol keltirish mumkin rossiya davlat dumasi deputati andrey Lugovoyning so'zlari yana bir marta ogohlantiramiz ekstremistga ta'zim qilish yoki ta'ziya izhor qilishlarga yo'l qo'ymaymiz garchi u marhum bo'lsa ham hech qanday dafn marosimi o'tkazilmasligi lozim hokimiyat buning oldini olish uchun hamma ishni qilishi kerak hozir uning akasi qidiruvga berilgan o'ynoqi bevasini ham eridan qolgan muddatni o'tashga jo'natamiz farzandlari esa giyohvand keyingisi yana bir xoyin karamurza bo'ladi u ham itdek o'lib ketadi bunga bizning litsenziyamiz bor uni bizga xudo bergan ha bu lugavoy deganlarga ishonsa bo'ladi aytganidan qaytmaydigan odam deyishadi darvoqe sobiq kgb podpolkovnigi aleksandr litvinenko yodingizdami 2000 yilda oilasi bilan britaniyaga qochib ketgan va putinning ashaddiy tanqidchilaridan biriga aylangan inson 2006 yilda londonda zaharlab o'ldirilgan edi lugavoy ana o'sha qotillikda ayblanib deyarli barcha g'arb davlatlari sanksiyalarga tushgan sanksiya masalasida kuni kecha yevropa ittifoqi rossiyaga qarshi yangi 13 sanksiyalar paketini e'lon qildi bu sanksiyalar rossiya bilan hamkor davlatlarga misol uchun o'zbekistonga qanchalik ta'sir qilyapti o'sha mana bizda hozir <laughs> mana avtomobil sanoati eng jadal rivojlanayotgan tarmoqlardan biri avtomobil sanoati juda bir ko'rsatkichlar oshdi to'rt ming hozir biz adashmasam birinchi o'ringa chiqdik rossiyada ikkinchi o'rinda o'sha lekin hajmi bo'yicha vaz avto kompaniyasidan oldindamizda avtomobil chiqarish bo'yicha hajmi to'rt yuz mingdan oshdi bu yil u ko'rsatkichlar yana oshdi lekin biza boya bular aytgandaki bozorda sotishga sotomayapmiz chevroleni o'zi olib chiqib ketdi siyosiy masala sababli rossiyani agressiyasi tufayli bo'lmasa agar u bo'lmaganda biz hozir qozog'istonga hajmimiz oshdi moshina sotish o'zbekiston juda katta bir taxminan biz o'n o'n besh foizni egalladik bu trend yana oshib boryapti e, aynan rossiyaga biz sota olmayapmiz sababli boyagi cheklov tufayli sanksiyalar lekin baribir имijiviy e, boshqalar ham borda chunki ular agressorga biz yordam berayotgan bo'lamiz agressorni qo'llagan bo'lamiz bu tomonlarni ham o'ylash kerak bu savdo nima deydi foyda albatta foyda foyda ekan deb lekin hozir agar urushga kimdir qurbon qiladigan narsaga biz foyda bersak bu qay darajada o'zini oqlaydi qy ma'naviy jihatdan to'g'ri degan bir masala ham qo'yish kerakda yangi sanksiyalar paketiga o'zbekistondagi uchta kompaniya kiritilgan ha navalniyning o'limi va uning jasadiga bo'lgan munosabat g'arbning ukrainaga ko'magini kuchaytirishga turtki bo'ldi bu urush yanada cho'zilishi mumkin degani urush cho'zilgani sari esa uchinchi davlatlardagi korxonalar ham tobora ko'proq sanksiyalar ta'siriga tushishi mumkin davom etamiz shu hafta dunyo miqyosida giyohvandlikka oid ma'lumotlar e'lon qilindi unga ko'ra o'zbekiston 95 beshinchi o'rinni egallagan yon qo'shnimiz qozog'iston esa ming afsuski yetakchi o'ntalikka kirgan mana mana shu o'ntalikni siz ham ko'rishingiz mumkin birinchi o'rinda aqsh qarang yetakchilik har doim ham yoqimli bo'lavermasligi mumkin ekan keyin estoniya belarus va hokazo bu mamlakatlardagi giyohvandlar o'rtacha necha yil umrini yo'qotayotgani ham keltirilgan amerika salkam 7 yil estoniya 5 yil qozog'iston esa deyarli 4 yil e'tiborlisi bundan 2 yil oldin afyunning 80 foizini yetishtirgan afg'oniston reytingda 170 yuz o'rinni egallagan bu Taliban tomonidan giyohvandlarni ommaviy davolash va narkotik yetishtirishni taqiqlashga qaratilgan chora tadbirlar natijasi bo'lishi mumkin 2023 yilda miyanma afyun yetishtirish bo'yicha afg'onistonni ortda qoldirib dunyoda yetakchiga aylangan edi afg'onistonda Taliban tufayli ko'knori yetishtirish 95 foizga kamaygan yillik ishlab chiqarish 333 yuz o'ttiz tonna miyanmada esa bu 1080 tonnaga teng hafta yangiliklari sifatida mubashshir ahmad hamda abror muxtar alining ozodlikka chiqqanini eslab o'tish joiz mubashir ahmad taxallusi bilan tanilgan alisher tursunov 2023 yilning 28 dekabr kuni turkiya politsiyasi tomonidan o'zi yashab turgan uyidan olib ketilgan va istanbul viloyatidagi departatsiya markaziga joylashtirilgan edi 21 fevral kuni u oilasi bag'riga qaytgan ushbu voqeada javoblardan ko'ra savollar ko'proq turkiya qonunchiligiga ko'ra biron bir jinoyatda gumonlanayotgan shaxsning aybi uch kun ichida isbotlansa ish tergov idoralariga o'tkaziladi isbotlanmasa chiqarib yuborilishi kerak mubashshir ahmad esa qariyb ikki oy deportatsiya markazida ushlab turildi na aybi isbotlanib tergovga yuborilmadi na ozodlikka chiqarilmadi bunday paytlarda ilmli insonlar shunda ham bir hikmat bor deb qo'yishadi 21 fevral kuni abror muxtor ali ham ozodlikka chiqarildi u 15 sutkalik ma'muriy qamoq jazosini o'tayotgan edi oliy sud axborot xizmati rahbarining so'zlariga ko'ra unga nisbatan sud qarori bilan tayinlangan ma'muriy qamoq jazosi o'zgartirilib ozodlikka chiqarilgan gap bu yerda jazoning 2 sutkaga kamaytirilgani haqida ketmoqda bunda ham bir hikmat bo'lsa kerak ko'rsatuvni o'zgarishga muhtoj dunyoqarash mavzusidan boshlagan edik

keyingi manzil o'zingiz bilganingizdek mars bo'lib turibdi biz esa farzandlarimizning dars qilish uchun stol stul olib berish o'rniga mehmonxonani yasatish bilan ovoramiz odamzod oyga ucha boshlagandan beri ongimizda nima o'zgardi o'sha o'sha to'y marosim sep suruh mehmonlarga o'n ikki xil ovqat parvardigorning o'zi jannatni oyoqlari ostiga to'shab qo'ygan onajonlarimiz bolaning darsini tekshirmasa ham sarpo taxlashning kiftini keltiradigan opajonlarimiz bilisharmikan qanchadan qancha norg'ul yigitlar o'shanday to'y xarajatlarini qoplash uchun chet ellarga mardikorchilikka ketayotganini qanchalab bo'yyetgan qizlar ota onasi sep yig'olmagani uchun turmushga chiqolmay aziz boshi egilib qolayotganini endi o'zingiz o'ylang bunday yoshlarning kallasiga ilm kiradimi ular amallab turmush qurgan taqdirda ham erta indin tug'ilajak bolasi uchun darslik emas biron taqinchoq olib sandiqqa tashlab qo'yishni to'g'ri deb bilmaydimi ey hokim buva qo'yavering bola yerda yotib dars qilsa qilaversin stolda o'tirsa koinotga uchadigan olim bo'larmidi uchmasak uchmabmizda o'sha oy deganlariga biz uchmasak yaponlar uchar hindlar uchar axir koinot butun odamzotnikiku boshqalarning yutug'ini o'z yutug'imizdek qabul qilaveramiz muhimi mehmonxonani yasataylik mehmonlar xafa bo'lishmasin axir mehmon atoyi xudo demishlar jiddiy aytganda esa dunyoqarashni o'zgartirish kerak agar ota bobolarning udumlariga aniqrog'i xotinlarning sunnatiga qarshi borolmaymiz deydigan bo'lsak hech bo'lmasa keyingi avlodni bu noma'qulchiliklardan asraylik ularga latta putta mol dunyoni emas ilmni beraylik toki o'sha ilm bilan ikki dunyoni qo'lga kiritishsin toki parvozi oydanda marsdanda yuqori bo'lsin bu hafta sharhi edi o'zingizni va farzandlaringizni ehtiyot qiling xayr